Assalomu alaykum aziz obunachilar. Men sizlarga salafan sexda plastmassa chiqaradigan apparatni ko'rsataman sizlarga. Kimga qiziq bo'lsa like bosib qo'ying. Mana shu apparat. Salafan sexda apparat. Plastmassa ishlab chiqaradi. Oilaga kerak bo'ladigan tog'ora, guruchka, chelak, shunaqa ishlab chiqaradigan apparat. Eritib chiqaradi-da. Mana xuddi suvni ichi bilan keladi. Shundan maydali. Reska mana bu kesadi. Plastik, plastmassa ishlab chiqaradigan guruchka qiladi.